Bismillahirrahmanirrahim. Ayollarga tegishlik hadis, 100 hadis kitobidan. Demak, bugun birinchi hadisni o'rganamiz. Shunga mana bob qo'yib aytadilar. Min haqqiki an yuxassas laki makanun lit-ta'lim fatolibi bihi. Ayolga aytayaptiki, sening haqqingdandir. Sen o'zingga ta'lim uchun maxsus makon bo'lishligi, sen uni talab qil deyapti. Mana bu ham kerak narsa hozir. Masalan, ayollar erga tegadida, o'zi erga teguncha ilm o'qib yurgan bo'lsa ham, shu bilan keyin hamma narsasi to'xtaydi. Nima desa, ilm qo'ymayapti deydi. Yoki qaynonam qo'ymaydi deydi kimdir. Ana shuni aytyapti-da, bu ayolning haqqi, xuddiki mana eridan qanday mahr talab qilishi, eridan uy joy talab qilishi, haqqi bo'lganidek nafaqa talab qilishi, ayol kishini ta'lim talab qilish haqqi bor deyapti. Va o'sha ta'lim uchun maxsus joy talab qilishi. Masalan, o'zi turgan yurtda o'qitilsa yaxshi. O'qitoladigan ustozlar topsa ayol, shuni talab qiladi. Topolmasa kerak bo'lsa, shu uchun boshqa joyga ketib o'qishlikni ham talab qiladi. Ana shuni aytyapti, bu ayolni haqqi, sen uni talab qil deyapti. Bunga hozir mana hadisdan dalil keltiradi endi. Birinchisi Abu Said al-Xudri radhiyallohu anhu hadis demak. Ja'at imro'atun ila Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Bir ayol Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga keldi. Faqolat aytdiki, ya Rasululloh, zahaba ar-rijalu bi hadisik. Erkaklar sizni hadisingizni olib ketib qoldi. Ya'ni hamma hadislarni erkaklar eshitib ketaveryapti, biz eshita olmayapmiz demoqchi. Olib ketib qoldi degandan maqsad. Hammasini erkaklar egallab oldi. Faj'allana min nafsika yawman. Siz bizga ham o'z nafsingizdan bir kun qiling. Ya'ni o'zingizdan bir vaqt ajrating. Na'tika fihi. Biz sizga boraylik o'shanda. Tuallimuna mimma allamakalloh. Alloh sizga ta'lim bergan narsalardan bizga ham ta'lim bering. Mana shu hozir mana yuqoridagi bobda aytgan gapiga dalil. Ya'ni talab qil dedi-ku. Mana chunki sahoba ham ayollar ham bor Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan talab qilgan. Bizga bir kun qiling. Alloh sizga o'rgatgan narsalardan o'shanda bizga o'rgating degan. Qol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, demak ijtami'na yawma kaza va kaza, palon palon kun jamlaninglar deganlar. Mana, demak ayol to'g'ri gap gapirgan ekanki, Rasululloh ana shuni aytganini qilyaptilar. Agar ayolda haqqi bo'lmasa bu narsa seni haqqing emas degan bo'lardi. Haqqing emas, seni ering rozi bo'lish kerak degan bo'lardi masalan. Yoki borib qaynoningni rozi qil degan bo'lardi. Bunday demadi. Palon kuni jamlaninglar dedi. Jamlaninglar deganda ham ajratmadi. U erga tegan ayolmi, qizmi? Demak, hamma ayolda haqqi bu degan. Jamlanib ilm olishi. Fajtama'na ayollar jamlandi. Fa'atahunna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni oldiga bordilar. Fa'allamahunna mimma allamahulloh. Alloh kishiga ta'lim bergan narsalardan va ayollarga ham ta'lim berdilar. Summa qola, so'ngra aytdilarki, ma minkunna min imro'atin tuqaddimu bayna yadayha min waladiha salasatan illa kanu laha hijaban minan nar. Sizlardan qandayki bir ayol u farzandlaridan uchtasini o'z oldiga taqdim qilsa, albatta u farzandlari unga do'zaxdan hijob bo'ladi dedilar. Ya'ni qaysiki ayol o'z oldiga uchta farzandini taqdim qilsa degandan maqsad, o'zidan avval uchta farzand o'tib ketsa uni dunyodan o'tib ketsa. Ana shu o'z oldiga uchta farzandini taqdim qilsa degandan maqsad. O'sha o'zidan oldin o'tib ketgan uchta farzandi unga do'zaxdan hijob bo'lar ekan. Ya'ni do'zaxdan himoya. Shunda bir ayol aytdi, vasnayni ikkita bo'lsa-chi dedi. Ya'ni ikkita bolasi o'lgan ayol bo'lsa-chi, vasnayni ikkita bo'lsa ham dedilar. Faqola Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vasnayni vasnayni vasnayni. Ya'ni u 3 marta takrorlab so'rabdi-da o'shani, ikkita bo'lsa-chi, ikkita bo'lsa-chi, ikkita bo'lsa-chi deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam takrorlab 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 ikkita bo'lsa ham, ikkita bo'lsa ham, ikkita bo'lsa ham deganlar. Boshqa rivoyatda kelgan bitta bo'lsa ham degan joyi ham bor. Ya'ni hatto bitta farzandi shu balog'atga yetmay ayoldan avval bu dunyodan o'tsa ham unga ham xuddi shu ajr bor deyilgan. Endi mana shu hadisdan olinadigan foydalarni keltiradi. Min fawaidil mutaalliqati bi mavdu'il hadis. Hadis mavzusiga taalluqli foydalardan birinchisi taxsisu ayyamin ma'lumatin li ta'limil mar'ati. Ayol kishiga ta'lim berish uchun ma'lum kunlar xoslash kerak ekan deyapti. La yushariku fiha ar-rijal rajul. Erkak unda sherik bo'lmaydigan kun. Ya'ni ba'zilar aytishi mumkin-da, erkaklarga qo'shilib o'qursa yoki erkaklarga eshitganini eshitaversa ham bo'ladi-ku ayol deb. Ba'zi masalalarda shunday bo'ladi, lekin ba'zi masalalar borki, ayollarda o'zlariga tegishli masalalar, erkaklarni oldida so'ralmaydigan gaplari bo'ladi.
Ana shuning uchun aytyaptiki, ayollarni o'zini majlisi bo'lishi kerak. Erkaklar unda sherik bo'lmaydigan majlisi bo'lishi kerak, deyapti. Ikkinchisi, annal mar'ata la tuzahimur rijala. Ayol erkaklarga izdihom qilmaydi, ya'ni erkaklar bilan aralashib qurilish bo'lmaydi. La tuzahim degani erkaklar bilan aralashib qurilish bo'lmaydi. Walau fi majali ta'allumi umuri din. Agarchi din ishlarini ta'lim olish o'rinda bo'lsa ham. Ya'ni hattoki dini ilm olayotgan bo'lsa ham erkaklarga aralashib qurilish bo'lmaydi, deyapti. Endi mana bu dunyoviy maktablarda ham patarix alo institut, universitet, kollejlarda aralashib qurilish o'qilmaydi. Dinni deb bo'lmagandan keyin dunyoni deb bu batariqa aloq bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun mana namozni ham hech kim aslida masjidga namozga borsa yomon maqsadda bormaydi, lekin shunga qaramasdan alohida qilingan erkaklar bilan ayollarni safi. Kimlardir o'ylash mumkin-da, maktabga yoki o'qishga borganda yomon maqsad bo'lmaydi deb. Unga qaralmaydi, baribir erkaklarga, ayollarga alohida bo'ladi, deyapti. Uchinchi foyda, mana bu hadis dalilki aralashish haromligiga, deyapti. Endi bu ham shu yuqoridagi gapdan shu boshqacharoq ko'rinishda, deyapti. Ya'ni erkaklarga ayollar aralashib yurishiga harom. 4-chi foyda, muroatul fawariqil mavjudati baynar rajuli wal mar'ati fil amaliyati ta'limiyya. Ta'lim amaliyotida erkak bilan ayolni o'rtasida mavjud bo'lgan farqlarga rioya qilish kerak ekan. Ya'ni Rasululloh bo'ldi, erkaklar bor vaqtda sizlar ham kelaveringlar demadilar-ku. Farqi bor ekanda erkakni ta'lim olish bilan ayolni ta'lim olish o'rtasida, shuning uchun shuni rioya qildilar Rasululloh. Ana shuni ta'lim amaliyotida rioya qilish kerak, deyapti farqlarga. Hozir aytganimizdek, masalan, ba'zida erkaklarga aralashib o'tirgan vaqtda, garchi mahrami bo'lsa ham kerak bo'lsa, u so'ralmasligi mumkin ba'zi narsalarni. Ana shuni farqlari bor. 5-chi foyda, ayol kishi hayo bilan ajralib turar ekan. Shuning uchun buni ham rioya qilish kerak, deyapti. Buni rioya qilish ham lobut. Fi kulli baromijiha al-xossa, o'zining hamma rejalarida ayollar buni rioya qilish kerak. Ya'ni ayollar alohida kun qiling deb shuni so'raganda maqsad uyalgandan shunday qildi demoqchida. Buni boshqa ishlarda ham ayollar shuni qilish kerak. Ya'ni hayo lozim, deyapti. 6-chisi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam javob qildilar ayollarning talablariga. Mana bu dalilki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayollarga ta'lim berishga ehtimom qilganliklari qay darajada. Ya'ni qattiq ehtimom qilgan. Nima kerak o'qib demagan, ya'ni. 7-chisi, targ'ibul mar'ati fis sabr. Ayolni sabrga targ'ib qilish kerak ekan. Xususan bolasini yo'qotganiga sabrga. Va uning mukofoti jannat ekan. Ayollarda ko'pincha o'sha narsada besabrlik, nuqson bo'lgani uchun o'shani Rasululloh xosatan gapirganlar. 8-chi foyda, musulmonlar bolalarda kimda kim o'lsa u jannatda ekan. Va u ota-onasi ham u bilan jannatga kirishiga sabab bo'lar ekan. Chunki u bola o'zi jannatda bo'lmasa qanday u shafoat qila oladi? Jahannamdan to'siq bo'ladi deyildi-ku. Bu degani, demak, o'zi jannatda bo'ladi. Shuning uchun ota-onasiga ham jahannamdan to'siq bo'lib, ularni ham jannatga olib kiradi. Endi mana shu aqida o'rgatilmagani uchun hozir odamlarda, xususan ayollarda farzandini agar shunaqa Alloh yo'liga bir berishlikka qo'rqadi yoki shu Alloh yo'lida shahid bo'lgan bo'lsa, shu bilan hammani ayblaydi. Sen da'vat qilding, sen sabab bo'lding. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollarga xosatan mana shu mana hadisda jahannamdan to'siq bo'lishligini eslatganlar. 9-chisi, sahobiyalar din ishlariga ta'limda harisligi, ya'ni bu ham o'sha kelib so'raganidan olyapti. So'ragan diniga qiziqqan ekan. 10-chisi, javazu munaqashatil mar'a ar-rajul al-alim al-afifa fi umuri diniha. Ayol kishi iffatlik olim kishi bilan din ishlarida munoqasha qilishi joiz ekan. Munoqasha qilish degani diniy masalalarda gaplashishligi degani, suhbatlashishligi degani. Buni shartini aytyapti, olim iffatlik kishi bo'lsa, ya'ni fitna bo'lmasa degani. Va bi xosatin fi ma yushkilu alayha mimma tata'allamuhu. Xususan o'ziga mushkil bo'lgan ta'lim olayotgan narsalarida, ya'ni tushunmagan narsalarida demoqchi. Ta'lim olayotgan narsalardan, tushunmagan narsalarda o'ziga muammo bo'lsa, shuni gaplashishligi mumkin, deyapti. Demak, bugungi hadis shu. Endi keyingi darsda Allohning kalomi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kalomiga taslim bo'lish haqidagi hadis kelar ekan.